Poytaxtda aholidan elektr, gaz va suv ta'minotidagi uzilishlar bo'yicha kelib tushayotgan murojaatlarni qisqa muddatlarda bartaraf etish yuzasidan huquq tartibot va sog'liqni saqlash idoralari, gaz, elektr energiya, ichimlik suvi va kommunal xo'jalik korxonalari vakillaridan iborat ishchi guruhlar tashkil etildi. Hududlardan elektr tarmoqlari bo'yicha mutaxassislar amaliy yordamga jalb etilgan bo'lib, birgina Yunusobod tumanida Namangan viloyatidan kelgan mutaxassislar tuman hududida samarali yordam ko'rsatishmoqda. Biz Namangan hududiy el tarmoqlari filialidan poytaxtga yordamga keldik. Hozirda biz Yunusobod hududiy el tarmoqlari korxonasiga biriktirildik. Bu yerdagi elektr ta'minotida bo'lgan buzilishlar va nuqsonlarni bartaraf qilish uchun 35 nafar xodimdan 6 ta avariya brigada xodimlarini tashkilladik. Bugungi kunda shu aholidagi buzuqlarni bartaraf qilish uchun barcha imkoniyatlarni yo'lga solib, nuqsonlarni bartaraf etish choralari ko'rilmoqda. Yunusobod tumani hududidagi elektr ta'minotidagi uzilishlarning ko'pchiligi kabellar bilan bog'liq bo'lganligi sababli elektr tarmoqlar korxonasiga yangi kabellarni olib kelish choralari ko'rildi. Bunda tegishli texnikalar bilan ta'minlashlar yo'l harakati xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan amalga oshirilmoqda. Hozirgi Yunusobod tuman elektr ta'minot korxonasida birinchi o'rinda aholiga elektr energiyani uzluksiz yetkazib berish kabellar kelgan jarayon tashkilotdi. Ana mana bu sovuqlikda kabellarning qizishi oldini olinmoqda va ishlar bajarilyapti. Men shuni ma'lum qilamanki, qarzdorlik bo'yicha hech qanaqa atkilchena shu o'chirish ishlari olib borilmaydi. Viloyatlar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmalarining ekspluatatsiya va montaj bo'limlariga tegishli bo'lgan maxsus ko'taruvchi texnikalar poytaxtga olib kelinib, tumanlar kesimida taqsimlandi. Turli soha vakillari birlashib rejali ishlar amalga oshirilmoqda. Maqsad bitta: yuzaga kelgan nosozliklarni bartaraf etish orqali aholi uchun qulaylik yaratish. We'll be right back.